Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bugun kun issiqona, eshiklar ochiq. Mollarimizni holati ko'rishlaringiz mumkin. Telefonda, do'stlar, ko'rsatib bo'lmaydi ekan, lekin ko'z bilan ko'rsangizlar, mollarni farqini ko'rasizlar, do'stlar. Bu limuzin o'jakimiz, o'gitchamiz. Barga Estona limuzin gibrid o'jakimiz. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Qana, mana orqasi 1,5 qarish. Lekin bergini orqasi, shuni ko'rsatsak ekan, do'stlar, sizlarga, mana shu 2 qarish. Lekin ikkisini вес ini arasida 20 kilo farq bor. Ham bu чисто dambar shishirib qo'yganning bergi suyakdor, ya'ni zotli mol bilan namolni aytib turibmanda. Bu endi o'zlarimiz местный mola urug' qo'yilganmi yo yaxshi o'gitcha qo'yilgan, gibrid tushgan, lekin yaxshi qaralmagan. Shuni evazini o'jakoqdan boqmaydilar, ikki dish buzgandan keyin boqish kerak deydi. Yo'q, do'stlar, o'sha mol fermada anasini teyinda sutlanib yurgan, katta fermada silos yeb yurgan mol yosh vaqtimdan yaxshi boqilgan, shuning uchun ko'rib turibsizlar. Buni farqini qaranglar, hech endi suyak qovurg'asi ko'rinmaydi. Buni farqini qaranglar. Bu gal vaqtda, ishoninglar, qovurg'alari shu birin birin sanasa bo'ladi qovurg'alarni. Hozir xudoga shukur, mini fermamizga kelib 2 oydan beri yem yeb turibdi. O'zgarishini ko'rib borasizlar. Xudo xohlasa, biz yana nima deydi, qaysi biri yaxshi natija berishi uchun uch xil mol olganmiz. Mana bu российский черный пестрый molimiz. Bu eng oz samirgani shu bo'ladi. O'rtacha samirganimiz bu, eng yaxshi samirgan hargi limuzin gibrid molimiz. Opasi uni opasini ko'rganimizda Grenford moli urug' qo'yilgan edi. Limuzin urug' qo'ygan ekanlar. Shuning uchun ko'pchilik aytib turibdi, limuzin emas, limuzin emas. To'g'ri, do'stlar, gibrid bor. Opasi Grenford, limuzin urug' qo'yganlar bunga. Shuning uchun sizlarga цвет i, burnini oqlari, ko'zini yonlari oq, orqa tarafi oq. Limuzin urug' qo'yganlar bunga, точно bilamiz. Shuning uchun, do'stlar, o'jak ekanmi, hali bu ikki dish buzmagan ekanmi deb boqishni kecha suradiganlar, maslahatim, kecha surmanglar. Shu o'jakimiz bo'lsa 9 oylik. Вес i hozir 300 kilodan o'tdi. Bu bo'lsa 8 oylik, 8,5 oylik. Вес i 300 kilo bo'ldi. Bergisi 8 oylik, hali to'lgan bo'lsa 8 oy. Bu ham 300 kilo bo'ldi. Do'stlar, buni uzoqi man iyun oyinacha boqsam, 10 50 14 15 oylik bo'ladi. Yaramas sho'xlik etdi bu. 14-15 oylik bo'lgan vaqtda bularni вес i 600-650 kilo. Agar buni man ertaroqdan yana o'zim, misol uchun, o'jak vaqtimdan opasimni to'lg'anda boqqanimda, 12 oylik vaqtda, do'stlar, molni 650-700 kilo olib chiqsa bo'ladi zotli molni. Местный mollarni kamida 450-500 kilogacha olib chiqsa bo'ladi. Ikki dish kam buzgan ekan bu, to'rt dish buzgan ekan bu, hali buzman ekan bu, buni o'lmasdan boqib turish kerak degan fikrlarni, to'g'risi, do'stlar, unutishimiz kerak. Sababi shu o'jak molini olganimizda 55 kun bo'ldi. Kelgan vaqtda bo'lsa 150 kilo, 170 kilo вес i bor. Hozir 300 kilo вес i. 2 oyda shunchalik вес olib turibdi. Sabab, bersangizlar mol, bersangizlar samiradi. Bermasangizlar, misol uchun, hozir shu o'jaklar. Bizani tilda aytganda xorazmchasini o'jak deydi buni. O'jaklar kunlik necha kilo yem yeysiz? Sizlar kommentariyada yozinglar. Men keyin o'zim necha kilo yedib turganimni aytaman. Ya'ni bu yegandan keyin samirdi. Bizning ratsionimizga kelsangizlar, samonli ratsion. Evet. Shuni qarasangizlar, yemi samondan nima deydi, aralashganligi shu darajada yaxshi, ajratib topolmaysizlar. Ozonda berilgan yemish. Ozonda berilgan yemini остатка si, xudo xohlasa, kechki 7gacha aynan shuni. Hozir bu 50% emas, bu 40% qolgan. 5%dan qoladi endi. Hammasini ham ko'rishlaringiz mumkin. Hammasini yemi oldinda turibdi. Buni ichini yine yemlarni endi bizani telefonimiz iPhone bo'lmagani uchun u darajada ko'rsatib berolmasligi mumkin. Hozir buni qotirib ko'rdingizlarmi, do'stlar, ichini yemi. Bu yem yo'qligidan ortiq qolib turgani yo'q. Mol to'qligidan ko'rishlar mumkin. Gapimiz isboti. Shu mol to'q yotdi. Bular ham hozir menga yana turdi o'zi, yotib emas. Hozir yana yotadilar ozgina ozgina yerdan. Molni oldinda 24 soat yedan ichadigan tursa, komfort sharoit yaratib bersangiz, duzlar turibdi, duzini oladi, suvni ichadi, yemi bor, hammasini suvlar turibdi, duzi turibdi, suvi bor. 24 soat mol o'zini holida turadi, yeydi, yotadi, turadi, yeydi, yotadi. Damlab qolmaydi mollarimiz. Birdamda o'rgatilmaydi, do'stlar. 15 kun davomida o'rgatib borilib, ostan 15 kun ichida chiqargandan keyin bola damlab qolmaydi, do'stlar. Birdamda olib kelib turib, hozir shu 150 kilolik o'jaka 5 kilo yem tashlab qo'ysangiz, damlaydi bu tabiiyki. Sabab u ekkan yeringizda nechik yem yedi. Uni chap boqdi uni. Mol ochliq stresida keladidan u 5 kilo tashlasangiz 5 kilo, 7 kilo tashlasangiz 7 kiloni yeydi. Och bo'lganidan. Keyin oshqozonda hazm bo'lmay atsidoz bo'ladi. Hazm bo'lmay qoladi, keyin yomon oqibatlar olib kelishi mumkin. Shuning uchun buni 10 kun, qisqasi 10 kunning ichida, misol uchun, живой вес ini chekala yozilgan bo'lsa, shu esacha ya'ni kilosini olib chiqacak bo'lsangizlar, 10 kun, 15 kun qisqanmay olib chiqish kerak. Mol keyin shuni oldin hozir man 7 kilo, 8 kilo yem to'kib qo'ying, yemaydi. Sabab bu kunlik o'zini yeydigan miqdorini ortiqchasini yeyolmaydi. Sabab bu ha уже 2 oy bo'ldi, o'rgandi bular. Shu man nechalik to'kib qo'yibman, shuni ichida shunchalik yem bor, ortiqchasini yemaydi. Yotadi, ko'vish qaytaradi. Hazm qiladi, turadi, yeydi, ichadi, yotadi. 24 soat shunday. Biza, do'stlar, bilasizlar, стачка etmayapmiz. Karbicham etmayapmiz. Oddiy tabiiy shu yerni holatida turibdi. Lekin maslahatim, imkonlaringiz bo'lsa, стачка ni ustuna rezinka tashlasangizlar yaxshi ekan. Sababi yana ko'rib turibsizlar, 2 oyning ichida shunday bir 10 santi 10 santi yerni, ya'ni siyib o'yib tashlaydi ekan o'gitcha mollar. Xudo xohlasa, bu yerni yana biza стачка etib turib rezinka tashlayjakmiz endi. Ya'ni boshda mablag'imiz yetmay qolgani uchun biza стачка etmadik, rezinka tashlamadik. Endi Xudo xohlasa, nima bir-birini ezashini. To'xtang, o'ynatib bitdi bular. Qo'y, adabsizlik etma. Ezashib tur shunaqa. Bo'lmasa yemib turadi hozir. Shunday mollar bir-biri bilan ezashadi, e'tibor bermaysizlar, sababi qonni to'q qiladi. Bizani kunlik ratsionimizga kelsak, har biri 3 kilo kunlik, aytib o'ting, 3 kilo somon, 5,5 kilo ideal корм yeb turibdi hozirgi kunda. Ideal корм ni novliqini bilmay bilajak bo'lsangizlar, Instagram'a, YouTube'a Ideal Agrar jamoasi deb yozsangizlar, Ideal Agrar deb yozsangizlar chiqaradi. Yemlar Urganchda bor. Bemalol olishlaringiz mumkin. Yo bizani kommentariy yozsangizlar, yem sotuvchi nomeri bilan qo'yib o'tib ketamiz, Xudo xohlasa. Suvni ichib turibdi. Do'stlar, bizani suvlarimiz gechdan avvalgi videom soat 1da yodlaringizda bo'lsa qo'yib edim. Gechdan shu holatimda turadi. Bu eshiklar ma'lum miqdorda yopiladi. Lekin ochiq qoladi eshiklarimiz, полный beklanmaydi. Sababi bu yerga havo kirib turmasa, bu yerda havosi hamma yeri bekli bo'lgani uchun gaz holati hosil bo'ladi. Mollarimizni yeyishi, ishtahasi, jigari, o'pkasi kasallanishni boshlaydi. Shuning uchun balki eshigimiz ma'lum miqdorda ochiq turadi. Kunni havoni sovuq issiqligiga qarab, hozir issiq bo'lgani uchun ko'cha bu yerimiz ochiq.